Hamid salom, sizlar bilan Radio kanali. Qarochi, bugungi videomizda akkauntim uchun banga kiradi va uni qanday banddan chiqarsa bo'ladi, shunaqa narsalar haqida gaplashamiz. Unda videoni boshlashimiz oldin shu videoga bitta like bosib, kanalga obuning va kommentariyada video haqida fikringizni yozib qoldiring. Ko'pchilik aytishadi, band nima uchun kerak, o'zi nima uchun band beradi deyishadi. Qo'pol qilib tushuntiradigan bo'lsam, adolatli o'yin bo'lish uchun, ya'ni osmonda uchib yuradiganlar va devorning orasidan o'tadiganlarni yo'qotish uchun. Men bu gaplarni bekorga gapirmayapman, chunki mana shu videoni chiqarganimdan beri menga kamida kuniga 3-4 ta odam SMS yozadi. Oka akkauntim banddan chiqarib bering, akkauntim ban bo'ldi, o'zi nimaga ban bo'ldi deyishadi. Garena bekorga ban bermaydi. Cheat, soft va Free Fire qoidalarini buzadigan qo'shimcha programmalardan foydalansangiz, akkauntingiz 48 soat ichida banga kirib ketadi. Nonimi uchun ko'pchilik unaqa deyishini bilmayman. Men videoda prosta akkauntni banddan chiqarish uchun jalba tashlashni ko'rsatgan edim. Jalba nima, ya'ni Garena akkauntingiz ko'rib chiqadi, nima sababdan banga kirgan, shunga o'xshash narsalarni ko'rib chiqadi. Cheat yoki soft qo'ygan bo'lsangiz, akkauntingiz umuman banddan chiqmaydi. Qandaydir bug yoki anglashilmovchilik bo'lgan bo'lsa, Garena ko'rib albatta akkauntingizni banddan chiqarib beradi. No, ko'pchilik bilsa kerak, Garena Shopme, ya'ni donat qiladigan sayt rublga ishlamayapti. Shuni hisobiga yolg'on saytlar juda ko'payib ketgan, ya'ni siz akkauntingizga almas to'lasiz. Almas kelib tushadi va 2-3 kundan so'ng akkauntingiz banga kirib ketadi. Akkaunt nima uchun banga kirib ketadi? Ya'ni siz Garena'ning original sayti emas, fake saytdan akkauntga almas olganingiz uchun akkaunt banga kirib ketadi. Hamma saytlarda ham banga kirmaydi, ayrim saytlarda umuman almas tushmaydi. Garena chet ellarga qarshi anchagina kurashmoqda. Ko'pchilik o'ynaydi, ya'ni akkaunti banga kirib ketsa ham Ghost yoki shunaqa yangi akkauntlardan Free Fire ochib yana chet qo'yib o'ynayveradi. 4-5 ta akkauntdan o'tgandan keyin akkauntga emas, telefonni o'ziga ban berib yuboradi. Undan so'ng esa, ya'ni akkauntga emas, umuman Free Fire ichiga kira olmaydigan bo'lib qoladi qo'lingizdagi telefon. Free Fire'ni boshqatdan o'chirib olasizmi, yangi akkaunt ochasizmi, telefoningizga sibroz berasizmi, umuman foydasi yo'q. Keyin telefonda qaytib hech qachon Free Fire o'yna olmaysiz. Do'stlar, skin tol degan ilova bor, ya'ni ilova sizga skinlar, emotsiyalar, har xil kiyimlar beradi. No, o'sha ilova avvallari ban bermasdimi? Men o'sha ilova haqida video qilgandim va o'sha videoda bu ilova ban bermaydi degandim. No, hozir o'sha ilova ham ban berayotgan ekan, ko'pcha emas, no 3 kunga. Bu videodan maqsadimni menimcha hammaga tushuntira oldim. Maslahatim umuman cheat, soft, Free Fire'ni buzadigan anaqa narsalar bilan umuman o'ynamanglar. O'ynasanglar ham boru, 3 kun turka o'ynaysizlar, undan keyin vashita qiziq qolmaydi. Do'stlar, bu video shu bilan tugadi. Video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib va kommentariyada video haqida o'z fikringizni yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.